Assalomu alaykum hammaga. Bugungi обзор imizda SL 300 taligi bo'ladi. Retro modeli Mercedes'i. Yashil, mana shunaqa qaymoq rang, qora ranglari, qizil ranglari bor. Hozir ikkitasini обзор qilib ko'rsatamiz. To'rtta motorli bo'ladi, 12 voltga 7 amperli, 1 yoshdan 5 yoshgacha bemalol uchsa bo'ladi. Bir kishilik bo'ladi. Narxlarni pastda описание yozib qo'yamiz. Har bir oyda narxlarimiz o'zgaradi. Shuning uchun videoda aytmaymiz narxini, описание da bo'ladi narxlari. Eshiklari yonga ochiladi ikkalovida ham. Bu yashil ko'k sifatini, saloni oq bo'ladi. Mana shunday qaymoq rang bo'ladi. Сиденья si ham oq bo'ladi, qizil строчка larda. И qaymoq ranginiki to'q бордовый rangda сиденья si, bu yog'i jigarrang sifati коричневый rangda. И rullari мультируль bo'ladi. Bittasi signal beradi, ikkinchisi keyingi muzikaga oladi. Bu yerdan zavod qiladigan joyi. Качели funksiyasi bu. Play mode. Качели funksiyasi bu, коробка передача si. Balonlari резиновый bo'ladi, yumshoq bo'ladi. Orqa farasi, oldi faralari yonib turadi mana shunaqa. И pultdan boshqarsa ham bo'ladi. Telefondan ham boshqarsa bo'ladi buni. Orqa bagajlari bor, kichkina o'yinchoq solib qo'yishiga. Hozir ichiga pult, zaryadka, kitobchalarni solib qo'yganmiz. Bizdan заказ bersanglar, shahar banti nomerlari bepul bo'ladi. Diskalari ko'rinishi juda ham chiroyli, birga bir qilib ushlangan. Ha, ko'kini orqadan ko'rinishi hozir yoqdan ko'rsatib beramiz. Music play mode. Oldindan ko'rinishi. Bluetooth, aux, fleshka o'qiydi, o'zini muzikalari bor. Buni qizil, qora ranglari ham bor. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Pastki nomerlarga ikkita nomer qoldirib qo'yamiz, narxini ham описание ga yozib qo'yamiz. Yana 307 modellarimiz kelgan, qolmagan edi. Qora qizil ranglardan bor. Porsche bor, buni narxlari tushgan hozir ancha. BMW XM modeli kelgan, qora, mana shunaqa серый ranglari bor. Buni Mercedes ham kelgan, hozir uni ham ko'rsatamiz. Mana 223 modeli. Mototsikl assortimentimiz ko'rsanglar bo'ladi bemalol. Kimga qanaqa mototsikllar kerak bo'lsa, skrinshot qilib pastki nomerlarga, Telegramimiz bor, Telegram, WhatsApp, imolar bor, tashlab bersanglar, narxini aytamiz. Gruppamizda ham bor narxlari. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Bugungi обзор imizda mana shu ikkita mashina bo'ldi. Xayr, salomat bo'linglar.